kura tashlash marosimi yordamida va biz Daxon Polvon 3, Rabrimjon Hasanov 5, Muhriddin Botirov 6, Sunnatulla G'aybullayev 7, Begzodjon Karimov 8, Dilshodjon Baratov 10, Asadbek Xolmamatov 14, Bekali Kuchkinov 15, Iskandar Rustamov 18, Jalil Kimsanov va 21 raqamda Akmal Abdurahmonov bu jamoa safida. Yaxshi chiqib ketdi hozir Do'stlik. 5-chi raqamdagi futbolchidan ajoyib uzatma, ofsayd. Ofsayd. Oshirmasdan to'p nazoratini o'zi saqlagan holda, oh, chiroyli kombinatsiya ijro etdi. Darvozaga olib kirish, zarba ko'ramizmi? Zarba, ikki urinish, keng zarba. U hozir 11-chi raqamdagi qibol. Doston Meliqo'ziyev oldinga. Yaxshi uzatma amalga oshirdi Doston Meliqo'ziyev, lekin Do'stlik markazga bu yerda yaxshi o'ynadi Muhammad Qayt qo'lga oshir. Muhammad Qaytning o'zi pas ko'rdi, ofsayd yo'qmi? Oldinga pas o'tmadi. Uzatma bor, zarbani kim yo'laydi? Zarba ham bor, lekin ko'ngildagidek chiqqani yo'q. Muhammad to'p endi. Do'stlikda yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Kim o'zini taklif etadi? Xavfli vaziyat. Hujumini bartaraf eta oldi. Endi qanotga pas o'tdi. Akmal Abdurahmonov. Muhriddin Botirov Akmal Abdurahmonovga, Akmal uzatma. Hech kim hozir qo'llab-quvvatlagani yo'q Denov Sardorini. U hozir Deno xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Jamoa sardori ortga zarbachi. Yaxshi, yaxshi. Rabbimjon Hasanovning zarbasiga guvoh bo'layapmiz. 3-chi raqamni harakat qilmoqda Rabbimjon. Darvozaga ancha masofa uzoq, lekin urinib ko'rsa bo'ladi. Yo'q, o'tmadi. Hujum ikkinchi temp olmoqda. Uh, chiroyli harakat Muhammad Hayit qo'ldoshi. Nazoratini qaytarib olmoqchi Deno va yaxshi pas o'ynasa bo'ladimi, yetib kela oladimi? Harakat qildi, ulgurdi va Dilshodjon Baratov jamoasi uchun mos imkoniyatni taqdim etyapti. O'tdi. Mo'di Mamazulunov qo'shib yubordi jamoadoshini. Chiroyli kombinatsiya. Zarba va darvozabon. Mana uzatma bor. Davom etadi. Doston Meliqo'ziyev pas. Xuh, agar mana bu qaychi uslubidagi zarba o'xshaganida bormi? Bugungi Doston Meliqo'ziyev markazga yaxshi. Qanot. Xuddin Yusupov. O'ynasa bo'ladi. To'p. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Hozir oltariqliklar yakka-yakasiga chiqib kelishyapti. Mo'ydin Mamazulunov cho'zib yubordi hozir u, lekin to'pni yo'qotgani yo'q. Pas. Yo'q, yo'q, yo'q. Mo'ydin Mamazulunov to'p qoladi oltariqliklarda va tez dunoyni kiritishni tanlashdi. Qana uzatma bo'ladimi? Yo'q, befoyda, befoyda. Bor zarbiloni. Yo'q, non. O'yinni davom ettirsa bo'ladi, qo'pollik ishlatilgani yo'q. Mo'ydin Mamazulunov to'p bilan yaqinlashib kelyapti, jarima maydonchasi ichiga kirdi, lekin hech kim yo'q uni qo'llab-quvvatlaydigan. Mana topildi, zarba ko'ramizmi? Zarbulla Umarov. Top ochilmoqda Do'stlik va nihoyat raqib darvozasini ishg'ol qildi. Sekin asta bosimni oshirgan oltariqliklar o'z maqsadiga yetmoqda. Bahsning 66-chi daqiqasini takrorlab tomosha qilamiz. Zarbulla to'pni uzatib berdi. 2-chi raqamdagi Abror To'xtasinovga va
yaxshi vaziyat bo'lishi mumkin va hakam penaltini ko'rsatyapti. Do'stlik ijro etadi. Zarba va bu hech qanday Abdulloh Xon Polvonovga muammo. De uzatma bo'ladimi? Bor zarbachi. Mana zarba. Ko'rinishiga kelyapti do'stlik. O'rtaga! Hayat! Zarba! Darvozabon! Mana shu vaziyatga kelganda hakam final tushlagini chaldi. Hisob 0-2 va do'stlik o'tarqin.